أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد نقوم بحشب كتاب مز إمام بخاري رحمه الله الأدب المفرد كتابلار. كتاب كتاب صاحب إمام بخاري رحمه الله تعرف بيرسلي ده مشهور أدم شنو بس siratiga yoki ta'rifiga kirishib o'tirmoqchi emasmiz imom buxoriyni bu adabul mufrat kitoblari adabul mufrot deganining ma'nosi shuki aslida alohida odob kitobi -e degani mufrat ya'ni alohida degani nima uchun bu nom bilan nomlaganlar alohida odob kitobi deb imom buxoriy o'zlarini sahihlari ichida kitabul adab -kitab -e degan qismi bor sahihil buxoriyni ya'ni kitabul adab qismi bor ya'ni odoblar axloqqa tegishli qismi kitobni ya'ni o'sha kitoblarida imom buxoriy keltirgan hadislarga qanoatlanmasdan ya'ni kifoyalanmasdan shu odob masalasini ahamiyati shu darajada bo'lganligi uchun alohida yana bitta kitob yozganlar u kitoblarini o'sha sahihl buxoriyni ichidagi kitobil odobni haligi bir qirqib olingan qismi deb o'ylanilmasligi uchun uni adabul mufrat deb nomlaganlar ya'ni bu alohida bitta odob kitobi haligi sahihl buxoriyni ichidan olingan odob kitobi emas ya'ni to'g'ri uni ichidagi hadislar ham keladi gohida lekin bu alohida bitta odob kitobi imom buxoriyni bunday qilishliklariga sabab bo'lgan narsa birinchidan shu mavzuni ahamiyati biz ham shuning uchun bu mavzuni hozir dars qilyapmiz ya'ni masalan bu gohida haligi odob axloqdan gapirishlik saroy mullalarini ishi bo'lganligi uchun shu mavzu e'tiborsiz qoladi gohida aslida bu din bu aslida bu din bu rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana makkaga kelgan paytlarida da'vatlarida eng ko'ringan asosiy ikkita qirra bor birinchisi tavhid bo'lsa ikkinchisi axloq bor birinchisi tavhid ikkinchisi axloq bu narsaga katta bir dalil haligi hiroqil qissasi hiroqil abu sufyonni chaqirib nimaga chaqiryapti bu odam deb so'raydiyu o'tdiku qissani tafsilotini ana shunda ikki narsani aytgan abu sufyon birinchisi aytganki bizga buyuryapti şey ma birinchisi mana shu yolg'iz ollohga ibodat qilasizlar deyapti va ollohga hech narsani sherik qilmaysizlar deyapti va ota bobolarimiz tark qilgan qilib yurgan amallarni tark qilishlikka buyuryapti degan bu tavhidmi yani bu tavhid bu ikkinchisi qismi nima davomida aytganki bizga buyuryapti bissolat degan namozga va as assidiq degan rostgo'ylikka va al iffa iffatga buyuryapti degan va as sila siyli rahmga buyuryapti degan mana bu qarang makka davridagi rasululloh alayhi vasallamni buyrgan amallari bu demak rasululloh sllallohu alahi vassallam makka davrida qanchalik tavhidga chaqirgan bo'lsalar uni muqobilida xuddi shunchalik mana bu axloqqa ham chaqirganlar shuni hozirgi kunda unut bo'lganligidan manau haligi takfirchilar havorijlar kelib chiqdi ko'ryapsizmi na odob bor <laughs> na axloq bor faqat takfir qilishni bilishadi ya'ni aytdikku haligi ota onasiga qarab najatsan deydiganlar bular hammasi o'shalar ya'ni qayerdan kelib chiqdi bular desa shariatni rasululloh salllohu alayhi vasallam qilgan davatni mohiyatini tushunmaslikdan kelib chiqdi rasululloh alalohu alayhi vasagan bo'lsalar mana shuni olib oladi mana qiyomat soatidan oldin qilich bilan jo'natildim toki ollohga ibodat qilinishligi uchun tavhidmi bu mana shuni olib oladi lekin xuddi shu hadisda aytgan rasululloh sallallohu alayhi vasallamku yana boshqa hadisda aytganlar degan hadis bu sahi hadis busu men jo'natilindim makorimul axloqni ya'ni go'zal xulqlarni tamomiy qilishlik uchun deganlar eng cho'qqisiga chiqarishlik uchun demak bu narsa shu darajada ahamiyatlikmi shuning uchun imom buxoriy o'zining sahihlaridan alohida bitta yana kitabu tavhid degan kitob yozmagan balki o'sha kitobni ichidagi tavhid bilan kifoyalangan men bilishimcha kitabu tavhid degan imom buxoriy alohida bitta kitobini bilmayman meni lekin alohida bitta kitabul adab degan kitob yozgan mana adabil mufrat degan nimaga desa mana shu narsani shu darajada ahamiyatliligi uchun holat shu darajaga bordiki bugungi kunda bizga ana shu haqida gapirishlikni go'yoki bir saomullasilik alomati bo'i qoldan odamlarda ya'ni takfirchilarda hozir masalan shunaqa mavzu boshlaysi sen ham boshladingmi deydi odob axloqdan gapirishlikni ya'ni hgi sen ham o'sha saroy mullasiga aylanishni boshladingmi deydida de, vaziyat shu darajaga bordiki aslida bu dinni bir yarim qismi kısmı bo'lgan qismni gapirish go'yoki odamlarda haligi saroy mullasini ishi bo'lib qolgan bu o'sha qosh qo'yaman deb ko'z chiqarishlik bu dinda bor narsa masalan o'z navbatida biz havorij degan tamg'adan qo'rqib takfirni yashirmaymizu to'g'rimi e hozir takfirdan gapirsak havorij degan tamg'ani bosishadi bizga deb o'z navbatida de, xuddi shunday saroy mullasi degan tamg'adan qo'rqib mana islomdagi odob axloqni -ah biz yashirmaymiz hech qachon bu bo'lishligi shart bo'lgan narsa shuni tushunmaganlikdan bugungi kunda odamlarga ya'ni masalan tavhidni e, yomon narsa bir tasavvur berib qo'yindi tavhid desa go'yoki haligi faqat ana shu so'kishib urushadigan odam odamlarni xayoliga kelyapti ya'ni bu narsa o'z navbatida haligi din dushmanlariga qo'l kelyapti odamlarni ya'ni haqdan burishlik uchun va yana endi bo'lib ham bu yerda bir narsani ahamiyati borki ana shu islomdagi odob axloqni chegarasini haq ahli haq suratda gapirmaganligi uchun saroy mullasi uni gapiryaptida odob axloqni chegaradan chiqib ketadigan darajada gapiryapti ya'ni go'yoki o'zi bori shu deb gapiryapti endi biz shuni shuning uchun ham haqiqatini gapirishimiz kerak shariat chegara bergan chegara bilan gapirishlik kerak bo'ladi masalan bir misol tarzida aytsam haligi ota ota rozi xudo rozi degan gap hozir keladi mana shu yerda bu dinda bor gap bu ota rozi xudo rozi degan gap endi ana shuni olib olinadida bizda hozir o'zbekchilikda millatda ana endi u ota rozi xudo rozi ekan ota namoz o'qima desa tamom namoz o'qimaslik kerak xudo shu rozi bo'ladi shunda ota hijrat qilma desa hijrat qilmaslik kerak xudo shunda rozi bo'ladi ota soqol qo'ymaslik desa qo'ymaslik kerak hijobingni yech desa ota yechish kerak ha chunki mana ota rozi xudo rozi seni buncha qilgan namozing ham bir pul ota norozi bo'lsa o'qigan ilming ham bir pul qilgan hijrating ham jihoting ham bir pul ota norozi bo'lsa ko'rdingizmi qayerdan kelib chiqyapti ana shu odob axloqni ular ta'lim bergandan kelib chiqyapti ana shuning uchun odob axloqni aslida biz ta'lim berishimiz kerak toki ular mana shu narsani suiste'mol qilmasin shunday noinsoflilar borki hozir ko'rasiz ana shu imom buxoriyni adal mufrdan deb keltiradi shuni pastki qatorini o'qisa o'ziga qarshi dalil turadi aslida ana shu ota rozi xudo rozi deganini qay darajadaligida yechib bergan dalil turibdi pastida lekin o'qimaydi o'qib yetkazmaydi ham odamlarga demak shuni kim qilishi kerak desa ana shu haqni iddo qilganlar qilishi kerak qanchalik tavhidda gapirilsa bu mavzuni ham gapirilishi kerak bu juda ahamiyatli kitob bu bo'lib ham bizga eng buni sharafi imom buxoriy yozgani kifoya bizga bui hadis ilmini sultoni ya'ni va yana bu risolat zamoniga qanchalik yaqinligi bu kitobni qay darajada o'qilish ahamiyatini bildiradi biz aytamizu masalan qanchalik kitobni quvvatini tushunmoqchi bo'lsangiz risolat zamoniga qanchalik yaqinligiga qarang imom buxoriy bu risolat zamoniga qancha yaqin odam o'sha kishi yozganlar endi bu kitobni ichida mana o'qish asnosida biz bir ming uch yuz yigirma ikkita hadis va asar o'tamiz ko'ryapsizmi odob axloqqa tegishli shuncha narsani yozganbir ming uch yuz yigirma ikkita hadis va asar o'tadi to'g'ri hammasi so'zlari emas asarlar bor uni ichida sahobalar so'zlari t va hokazo bir ming uch yuz yigirma ikkita olti yuz qirq to'rtta bob bor bu degani olti yuz qirq to'rtta mavzu bor degani ya'ni ana shu odob axloq haqida bu masalan birinchisi ota onaga yaxshilik qilishdan boshlanadi qo'ni qo'shnimi yoki mana oddiy ustoz shogird o'rtasidagi muomalami va yolg'on va shunga o'xshagan mavzular hamma hamma hayotdagi kerak bo'lgan masalalar xususan bugungi kunda biz shunday bir holatga kirdikki Ee, mana haligi yosh avlod bizni o'zbek xalqini ichidan xosatan o'zbek xalqidan ichidan hijrat qilib chiqib ketgan yosh avlod xususan masalan odob axloq degan narsada de, hozir oldida uni ikki yo'l bor olishlik birinchisi yo mana shu dindan o'rganish kerak yoki ikkinchisi mana shu ko'chadagi yashayotgan muhitidan o'rganish kerak shuning uchun ham qarasangiz masalan hijrat qilib chiqib ketgan oilalarni e, xossatan farzandlariga yashayotgan muhitidan mana shu narsani o'rgatyapti o'rganyapti ya'ni arab diyorida yashayotgan yoshlarga qarasangiz shunday bir betarbiya haligi arab sifat bo'lib katta bo'lyapti yevropa tomonlarida u tomonlarda yashayotganlar o'shalardan olyapti bu odob axloqni lekin bizda aslida o'zbekchilikda din odob axloqqa singib ketgan edi ya'ni shuning uchun bizni millatlarda haligi tavhidni topmasangiz topmasdingizki shu odob axloqn toparedigiz to'g'ri endi hozir buzilyapti masalan oddiy bir gapda oddiy gap tuyulishi mumkin haligi odamni oldidan o'tmaslik yoshi katta odamni bezarib oldidan o'tib ketmaslik bu shu darajada hozir tarbiya bu yo'qoldiki bizda odamlarda yoshlarda ha oli u o'tirgan odamni emas mana arablarda qarasangiz namoz o'qiyotgan odamni oldidan o'tish aytmaslik s bezarab o'tib ketaveradi qaytarsangiz ham to'xtamaydi qaytarsangiz ham to'xtamaydi namoz o'qiyapti u odam aslida mana hozir imom buxoriyda keladi ota onangni oldidan o'tma degan gaplar bu bizni o'zbekchilikda bor edida bu bizga masalan urushilinardi shu kattalarni oldidan o'tsak qanchalik johil bo'lmasin masalan muhitimiz urushilinadi kattani oldidan o'tsa yoki haligi kattani oldida hiring hiring qilaversa u o'tirib haligi ovqatlarni masalan kavlab chuqarlab yeyaversa bu narsalar urishiidida ya'ni bu narsa aslida islomda bor tarbiya bu bizni o'zbekchilikdagi bir yutuqlardan ediki millatni ichiga singib ketganligi endi hijrat qilib chiqdik biz masalan bola chaqalar bilan boshqa bilan va yutdik bir narsalarni lekin mana shu joyini boy berdik arabga qo'shilib arab bo'lib ketdi bolalar qarasangiz betarbiya bo'lib va yevropaga borib yevropa bo'lib ketyapti ana shu narsani endi oldini olishlik uchun o'ta muhim shuning uchun adabi mufrat kitobini o'qishlik ya'ni imom buxoriy shu uchun alohida bitta kitob yozdi mana shu mavzuga olti yuz qirq to'rt bob keladi degani olti yuz qirq to'rt xil odob bo'limi keladi degani Yani, bu juda muhim bu uni ta'lim berilishi kerak tavhid qanday ta'lim berilsa xuddi shunday mana bu narsalar ham ta'lim berilishi kerak ya'ni birinchi imom buxoriyni shunga undagan sabab mana shu bo'ladi kitobini adabni alohida bitta kitob qilib yozishligi hop ikkinchi sababi imom buxoriy sahihil buxoriyni yozganda o'ta kuchli sahih hadislarnigina yozish shart qilib qo'ygan sahihl buxoriyga uncha muncha sahih hadislarda ham haligi hasan hadislarda ham yozmagan eng kuchlik sahiy hadislarnigina yozish shart qilib qo'ygan endi ma'lumki odob axloq faqatgina sahih hadislar bilangina kelib chiqmaydi odob axloqqa iloji yo'q qo'shish kerak zaifroq bo'lsa ham hadislarni hasan hadislarni keltirish kerak bo'ladi unga shuning uchun ham bugungi kunda bir illatlar borki o'zicha muhaddis bo'lib oladi yani mana hadis ilmini o'qigan tahrirchi qilishni o'rganib olgan to'rtta beshta işte yoshlarda hozirgi kunda o'zicha bunday hadisni o'rgangan kishi bo'lib olib kelib hamma narsani sahiy zaifga ajratib chiqadi masalan yomon narsa shu masalan tafsir ibn kasirni olishyaptida şey sahiha tafsir ibn kasir qilib chiqishyapti nima emish sahihi tafsir ibn kasir ekan ibn kasirni tafsirini sahih ekan ha ibn kasir ham muhaddis bo'lgan o'zi ko'chada qolgan odam bo'lmagan u ibn kasir o'zi muhaddis bo'lgan uni ichida masalan sahihi zaifini ham yozib keltirgan ibn kasir chunki tafsirga kerak o'sha bo'lmasam haligi dumi yulingan tovuqqa o'xshab qoladi tafsir mumkin haligi sahihiy tavsir kasr degan kitobni ochib o'qisangiz uni haqiqiy tafsir ibn kasrni o'qimagan odam tushunmaydi lekin haqiqiy tafsir ibn kasni o'qigan odam mana ibn kasirni ochib o'qisa uni haligi dumi yulingan tovuqday bo'lib qolganligini topadi chala bo'lib qolgan tushunib bo'lmaydi uni tushungan tushungandek tuyulaveradi odamga lekin mag'zi bilan tushunib bo'lmaydi a kitobni bekorga ibn kasir o'shanaqa qilib yozmagan u kerak o'sha narsa modomiki ichida haligi mavzu to'qima gapi bo'lsa ibn kasini o'zi sizdan avval mendan avval aytib ketadi o'shani vey mana bu mavzu deydi ya'ni shunchaki men keltiryapman lekin mavzu bilib qo'y deb ketadi lekin o'sha sukut qilib o'tganmi bu narsa kerak degani xuddi shunday kelganda hozir masalan ba'zi muhaddisman deganlar kelib olib mana shu adabil mufrat kitobini muxtasar qilgan nima emish sohihl adabil mufrat ekan qarangda bu noqis fahlni agarda shu adabil mufratni sahihligini keltirilishi kerak bo'lsa imom buxoriy anai kitobidagi sahihi bilan kifoyalanardi alohida mana bu yerda adabil mufrat degan kitob yozib o'tirmas edi o'sha imom buxoriy ham bilganki shu hadisni sahihligini yoki shu keltirayotgan adabi mufrat kitobini ichidagi kitob ba'zi hadislar zaifligini imom buxoriyni o'zi ham bilgan lekin adab sohasida odob axloq sohasida tarbiya sohasida faqatgina sahih hadisnigina olish bu yo'q narsa islom tarixida shuning uchun ham masalan qarasangiz imom ahmadni kitobi zuh kitabi adab kitobi bor zaif hadislar bor ichida uni yoki masalan abdulloh ibn muborak hadis ilmini sultoni u kishi ham kitobi zu varai degan kitob bor ichida zaif hadislar qancha qancha zaif hadislar imom buxoriy mana hadis ilmini sultoni adabi muflay kitobini yozgan hozir ko'rasiz ichida qancha zaif hadislar keladi endi keld bu kishi o'zicha zaifini ajratib tashlasa bu qanaqa gap bu endi buxoriy nimaga yozdi buni yozishlikdan maqsadni tushunish kerak odob axloq ilmida imom ahmadni bir gapi bor shuning uchun uni abduloh muborak aytgan ibn yahyaman aytgan qancha qancha hadis ilmini sultonlari aytgan mana agar odob axloq ta'lim tarbiya sohasiga kelsa ish keng degan hamma narsani o'zingcha olib sahiyni zaif edi deb uni qisqartirib tashlama agar masala masalan haligi aqida masalasi halol harom masalasiga borib taqalsa ana unda qattiq olamiz degan chunki uni ortidan katta katta ahkom kelib chiqadi lekin mana yerda emas mayda qattiq olinmaydi shuning uchun ham kishilar gohida masalan tushunmaydida eng sahih kitob masalan imom buxoriy bilan imom muslimni kitobi desak odamlar o'ylaydiki eng kuchlisi imom buxoriy bilan imom muslim bo'lgan ekan deb o'ylaydi to'g'rimi aslida bu gap to'g'ri emas to'g'ri imom buxoriy bilan imom muslimni kuchliligiga gap yo'q xoa imom buxoriyni kuchliligiga gap yo'q lekin ulamolar hadis ulamolari aytishadiki masalan abu davud rahimaulloh sunan abu davudni yozgan kishi hadis ilmini illati bo'yicha imom muslimdan kuchli bo'lgan bu gapni ko'pchilik eshitmagan bo'lsa ham hadis ilmini illati bo'yicha ya'ni chuqur zaiflik nuqtalarini bilish bo'yicha imom abu davud imom muslimdan kuchli bo'lgan lekin qarangki imom abu davudni kitobida qancha zaif hadislar bor to'g'ra zaif hadis ichida işte. qancha qancha zaif hadislar bor imom muslimda yo'q a buni nima abu davud bilmagandan qilganmi buni abu davud o'zi aytgan men o'zim keltiraman mana kitobda zaif hadislari degan o'ta ana shunaqangi tepkilab tashlanadigan zaif bo'lsa o'zim aytib ketaman mana mana shunaqa tepkalab tashlanadigan zaif agar nimadanki sukut qilsam degan abu davud aytgan ana shu kitobimni yozganimda sunan abu davudni bilginki amal qilsa bo'ladi şey, degan ishing bo'lmasin degandeb de, l'nl qilma ya'ni nimadanki sukut qilsam degan ana shu amal qilsa bo'ladigan narsa bo'ladi degan ha imom muslim esa yo'q faqat o'sha sahih bo'lganligini yozaman deb shu kitob yozib ketgan bu degani imom muslim kuchli ekan abu dovuddan degani emas bu yoki abu dovud kitobini qisqartirib chiqish kerak ekan sahih abu dovud qilib degani emas bu o'ta yomon narsa bu islom tarixini yo'qotish bu ulamolar bekorga yozib ketgan emasda bu narsani aytdikku bu narsani hadisdan tasdig'ini rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga qarang bani isroildan hadis rivoyat qilishga berganlar hadisu an bani isroil va haroj bani isroildan hadis aytinglar hech qisi yo'q deganlar haligi modomiki dinga teskari bo'lmasa endi qarangki rasululloh sllu alayhi vasallam bilan bani isroilgacha yahudiylar nasroniylargacha qancha vaqt bo'lgan masalan nasroniylargacha bo'lsa kamida olti yuz yil vaqt bo'lgan ularda yana isnot degan gapni o'zi bo'lmagan asulloh sall alayhi vasallamgacha asallamgachayahudylaran rasululloh alayhi vasallamgacha yoki nasroniylardan iso alayhi vasallamgacha isnot degan gap hadisni sanadi degan gapni o'zi bo'lmagan shunchaki og'zaki gap so'z bo'lgan ana shuniki rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytaver mayli deyaptilar qarang bo'lmasa yahudiydan nasroniydan modomiki dinga teskari bo'llsa a endi bitta odam kelaida bugungi kunda abu davudda turgan narsani zaifini olmayman deb deboladi bu qanaqa ahmoqlik bu ya'ni abu davud bu hadis ilmini imomi bu aytyapmiz imom muslimdan kuchli ha u zaif ekan abu davuda kelgan qayerdan biling desa alboniy aytgan ekan deydi hop alboniya ishini qilib ketdi mayli o'sha ko'rga hassa qilib zaifida sahihida ajratib berdi lekin bu degani u tashavvor degani emas bu islomni tarixi bu suan abu davud sunan nasariy sunan termiziy unga o'xshagan kitoblar bular hammasi islom tarixi bu hech ki kim o'zichi kelib olib uni sahiy zayifbga ajratishga haqqi yo'q bu o'sha mualliflarni haqqiga tajovuz bo'ladi kim shunday qilsa ham ya'ni muhimi aytmoqchimanki imom buxoriy rahimaulloh adabul mufrat kitobini yozishlikka undagan sababi u kishi mana shu bo'ladi a sahih buorda faqat sahihlarni keltiraman deb shart qilgandan keyin endi uni odobil mufotda iloji yo'q u keltirmasa bo'lmaydi zaiflarini ham shuning keltiradi endi shuning uchun qisqasi ajablanimasinki mana u yerda o'qiysiz hozi yana har doimgi ish bo'ladi tagida albon zai keltirgan bo'ladi ey zaif ekan tashlab yuborish kerak ekan degani emas bu buxoriy yozib qo'yibdi shuni kitob qilib buni ho'p mana bu ba'zi muqaddimalar ya'ni kitobni ahamiyati haqida o'ylaymizki allohu alam bu hayolimizga kelganini aytdik mavzuga endi ahamiyati qay darajadaligi tushunarli bo'ldi kitobna yana ichidagi zaifblar nima uchun keltirilishligi kitobga kirishib ozroq o'qiymiz bismillahi rohmanir rohiym bi imom buxoriy bismillahi rohmani rohim deb keltirib boshladi kitobni ko'rib turibsizki na haligi alhamdulillah xutbalar bor na boshqa narsa bor shu gapni post kallasidan boshladi mana qarang yani, ana yani, shunday şey yaxshi ishi yo'qda aslida mana yani, bir muqaddimalar yozaman deb tushunarsiz qilib mavzuni ham eng yomon narsani shu hozirgi kunda shuni unutmang masalan ilm tarzida bitta kitob yozmoqchimisiz bitta da, dars boshlamoqchimisiz yozayotgan kitobingizni boshlayotgan darsingizni birinchi darsi eng muhim narsa bo'ladi ana shuni o'zicha jiblajibon qilaman deb bir nimalar deb buzsangiz bilingki undan keyingi qolganini rasvo qildigiz degani ana shuni yaxshi tushunib oling haligi yani, muqaddimani bir chigal qilib yozib yoki darsni boshidagi muqaddimani bir chigal qilib gapirib o'zicha chiroyli qilaman debda masalan ana shuni bir balo qilib yani chiqarsangiz bilingki bunday birinchi darsni eshitadida odam oho oh, bizni ishimiz emas ekan yani, qo'y buni deydi shundoq yopadi kitobni tashlab ketadi eng yomon ishkar ana shu kitoblardagi masalan tarixda bir narsa bo'lganda ulamolar e, lug'atda kuchliligini ko'rsatib bir biriga raqobat qilgan bir shunaqa zamon o'tgan tarixda lug'atda kuchliligini ko'rsatish uchun bir biriga raqobat qilgan bunda ular shuning uchun eng g'aroyib lug'atlarni tanlagan hech kimni hayoliga kelmaydigan lug'atlarni shuning uchun ham kitobni boshida ana shunaqangi uslubda boshlashgan haligini o'qisangiz lug'at kitoblaridan topilmaydigan lug'atlar bor ana yani unda kishi shunda kitobdan bezib qolishligi mumkin ulamolarni bir biroviga raqobatidan kelib chiqqan narsa bu narsa yaxshilik emas bu biz kimga ko'rsatamiz o'zimizni mana olloh kitobini qanday voziq qilgan mana ana shunga o'xshab rasululloh so'zlari qanday mana haqiqiy imomlarni kitobini ham mana qarang hech unaqangi uzundan uzun muqaddimalarsiz yoki hamdalar haligi salovatlarsiz bismillahi rohmani rohim deb boshlagan b ollohning mana shu so'zi haqidagi bob insonga biz vasiyat qildik ya'ni amr qildik ota onasiga yaxshilik qilishligini deyapti imom buxoriy kitoblarini ota ona haqidagi bobdan boshladi mana birinchi bob nimaga ota ona haqidagi bobdan boshladi chunki mana alloh taolo qur'onda tavhiddan keyin zikr qilgan hukmi ana shu bo'ladi va abudulloha degan bo'lsa mana oyatni qarang oyat davomida nima deydi va e. ollohga ki ibodat qilinglar unga hech narsani sherik qilmanglar deb turib olloh o'zini haqqidan keyin deydi ota onaga yaxshilik qilinglar degan demak huquqlar ichida ollohni haqqidan keyin eng birinchi turadigan haq ota ona haqqi mana shu uchun bu yerda birinchi o'rinda ota ona bobidan boshlayapti u yani insana olloh aytyaptiki mana biz insonga vasiyat qildik ya'ni amr qildik husna ota onasiga husna ya'ni yaxshi muomalada bo'lishligini mana shu haqidagi hadislarni keltiradi imom buxoriy ho'p isnotlarni biz qisqartirib ketamiz shu narsaga ham e'tibor qilinglar bu yerda imom buxoriy san'atlar bilan keltiradi agar san'atlar uzun bo'lsa juda biz qisqartirib ketamiz birdan haligi muhim mavzuga o'taveramiz hozir mana abu amir as shayboniy aytadi imom is buxoriy isnot bilan keltiryapti abu amir as shayboniy aytadi haddasana haddas bir hovlini ko'rsatib turib abu amr shayboniy aytyaptiki mana shu hovlini egasi bizga hadis aytdi deyapti tobinda de bu ya'ni hozir tobin kimni hovlisini ko'rsatdi abiyadihi ila dari abdulloh masudni hovlisini ko'rsatdi ana bu hadisni biz umnatil ahkom kitobida ham o'qivdik abdulloh masud hovlisini ko'rsatib aytyaptiki abdulloh masud bizga hadis aytdi deyapti abdulloh masud aytadilar men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'radim amali so'radimialloh azz vajalla alloh azu vajallarga amallarning eng suyuklisi qaysi dedim rasululloh salllohu alayhi vasallam aytdilarki assalatu alla vaqtiha vaqtida o'qilgan namoz dedilar birinchi ollohni haqqini qo'yyaptilar mana qarang haligi gapni aytmayaptilarda masalan ota onang yaxshilik qil bo'ldi o'sha yetadi hammasini o'rniga yo'qmana birinchi aytilayotgan narsa assolat ala vaqtiha vaqtida o'qilgan namoz buni sharhini biz yana bir narsani aytib qo'yaylik kitobni hozir adab haqqiga tegishli bo'lgan qisminigina sharhlaymiz boshqa joyini o'sha o'z mavzusiga havola qilib ketaveramiz buni sharhlamaymiz ya'ni ibn masud aytadilar qultu summa ayyu so'ngra qaysi dedim ya'ni allohga eng suyukli amal rasululm aytdilarki summa berul validayn dedilar ota onaga yaxshilik qilish ikkinchi o'rinda mana ollohni haqqidan keyin bashariyat odamzod ichida eng sizni ustida haqqi ko'p bo'lgan zot bu kim ota ona ki ana shunga yaxshilik qilish dedilar mana beul mana shu bizni bobimizga tegishli hozir qoltu aytar summa ayyu so'ngra qaysi dedim yana qol aytdilarki so'ngra olloh yo'lida jihod qilish dedilar ota ona haqqidan keyin turadi ya'ni jihod mana masud aytadilar haddasa had rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu uch narsani aytdilar menga agar ziyodaroq talab qilganimda ziyodaroq'ini ham aytardilar deyapti ya'ni davom etaversa davom etaverardilar demoqchi lekin shu bilan kifoyalandi nimaga chunki sahobalar quruq haligi ma'lumot to'plashmas edi informatsiya to'plashmasdi maqsadi qilolsinchi shu joyda o'zi oxirgi ishini qarang o'zi mana shu joyda sinib mana hamma hozir ollohga ibodat qilish mayli namoz qila olarmiz hop ota onaga yaxshilik qilishlik mayli lekin o'zi mana uchinchisiga kelganda shuni qilishi o'zi mana olloh yo'lida jihod qilish masalan yetadida yanachi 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 deb ketaverganda nima foyda unin qilish ha, ham kerakku amal uni i̇şte demak shuning uchun boshqasiga ziyoda qilmadim deyapti endi bu yerda mana ishkal chiqadi ota ona haqqidan jihodni rasululloh keyinga qo'ydi hozir mana shundaymi desa ha shunday ham buni yashirinadigan joyi yo'q uyaladigan joyi yo'q buni haligi hadis ham bunga ochiq dalil rasululloh oldiga bir yigit keladiyu ye rasululloh men siz bilan jihod qilmoqchiman deydi Asa, ota onang tirikgmi onang tirikmi deydilardebor şey, o'sha ota onang yo'lida jihod qil deydilar qaytarib yuboradilar haligini yoki boshqa rivoyatda kelgan qanday holda tashlab kelding shu ota onangni deganlar shu kelganingga hozir rozimi ota onang haligi yigit aytadiki yo' yo rasululloh yig'latib keldim deydi bor qanday yig'latgan bo'lsang shunday kuldir deydilar mana bu hadislar hammasi dalolat qilyaptiki aslida ommatan olganda ota ona haqqi jihotdan ustun turadi ho'p endi davomida esa bizda haligi fi darsimiz ishlaydi bu asl hukm xolos endi gohida qaysi avlo bo'lishligi u boshqa dalillardan avlaiyot fiqi ishlaydi bu masalada qaysi avlo bo'lishligi masalan hayotiy bir misolni qarang ota onangiz uyda turibdi mana ota onangiz uyda turibdi agar bir uyga masalan tasavvur qilaylik bir shu vatanga masalan vatan deylik tushunarliroq bo'lishligi uchun dushman bosib kelayotgan bo'lsa mana urush yillarini qarang o'zimizni zamonlarda urush yillarida ikkinchi jahon urushlarida qaysi saldat ota onasidan ruxsatga so'rab jihodga ketgan topib bering qani qaysi ota ona qo'yib berardi o'sha so, biror saldatni shu rus safiga mana olloh biladi ular bechoralar bi nima yo'lda ketgan hali ular o'sha e, odamlarni qarang mana nima yo'lda ketayotganligi ham noma'lum rus himoyasida nemis bilan urushgani borib o'lib ketyapti qaysi ota ona ana shu yerda farzandini qo'sh qo'llab kuzatib yuborgan yoki bora, qaysi davlat o'shanda o'zini ana yani shu shaxslar yigitlaridan sadlatlaridan borib ota onasidan ruxsat so'raydi qaysi davlat shu narsani topib bering bormi shu biror davlat urush vaqti bo'lsada borib ota onalarga ruxsat beringlar farzandlaringni olib ketsak deydi yo'q qo'ldan qayradi majburlab armiyaga olib ketadi hammasini to'g'rimi kerak bo'lsa oddiy mana hali urush bo'lmasdan turib armiya xizmati vojibmi davlatlarda majburiy ota onasi -on yig'lab qolaveradi yo'q farzand iloji yo'q armiyaga borish kerak iloana shu pora berib boshqa qilib qoladi lekin tamom davlatni burchi bu deydi xizmat qilish kerak ko'ryapsizmi endi har qanday davlat o'zini himoyasi uchun qarang ota onani ham chetga surib tashlasa xotin bo'lsa xotinini ham chetga surib tashlasa bolasi bo'lsa bolasini ham chetga surib tashlasa o'zini himoyasi uchun bir davlat ha islom endi nima u yaratgan olloh o'zini uh, dinini himoyasi uchun endi qarab turish kerak o'shanda aytdiki e, asl hukm shu ota onangni rozi qilasan dedi ho'p lekin vaziyat shu darajaga boradiki jihod farzaym bo'ladi dushman bosib keladi favqulodda holat ya'ni iloji yo'q endi yani, qarab o'tirilmaydi hech narsaga unda ota onami xotinmi bolami mol mulkmi mü? hech narsaga qarab o'tirilimaydi ana shu holat bu dunyoviy miqyosda mana bor odamlar dinga kelganda faqat tili chiqadi davlatga hech kim aytmaydi u ota onani haqqi ustunku davlat haqqidan deb aytolmaydi ham lekin dinga kelganda tili chiqadi a shu narsani tushungan otalar mana onalar mayli shu darajada bilibmiz biz ota onani haqqi shunday ekan hahop o'zimizdan bilib biz ham o'nta bolamiz bo'lsa to'qqiztasini olib qolaylik mayli bittasiga ruxsat beraylikda endi ya'ni shu narsaga hayron qolasiz hozirgi kunda mayli johil ota onalarni qo'ying mayli dinni tushungan ota onalar hatto ruxsat bermaydi yo'q sen ota onangga qara deydi birinchi o'rinda ana shu dinni tushunganlar hattoki qo'ymaydi bolasini jihodga borgani endi bir o'zimizga savol beraylik dinni tushungan men siz masalan biz bolamizga ruxsat bermasak johildan kutamizmi bolasiga ruxsat berishligini jihodga ketgani ya'ni kim kim jo'natadi sahobalarni hujjat qilamiz bittasini rasululloh jo'natib yuborgan ekan bu otangni onangni xizmatini qil en ho'p bitta sahobaga shunaqa deb yuborgan bo'lsalar ana yerda to'qqiz yuz to'qson to'qqizta sahoba bolasini tikib yuborardiku mana xotinini ham tikib yuborardi olloh yo'liga otasini ham tikib tikiby olloh yo'liga onasini ham tikib tiiodi mana anasini mana um ham olib kelib tashlagan rasulullohni oldiga bor o'sha yera yur degan ishla rasululoh xizmat qil degan qancha qancha o'zlari mana eng yaxshi ko'rgan hibbu rasulilloh deyilnadi zayd o'shani jo'natib yubordilar jihodga o'ldi borib shahid ketdi uni o'g'li usaman raslm vafotlaridan oldin shunday suygan farzandidek nabirasidek bo'lib qolgan yigit edi b rasululloh ana o'n sakkiz yoshida o'n yetti yoshida jihodga jo'natib yuborganlar bor amir bo'lib amir qilib yoki rasululloh alani haligi eng yaqin kishilaridan biri jafar ibn abu tolib o'zi habashistonda yurgandi qancha yillar hijratda endi asululloh oldiga kelgan endi rasululloh bag'riga bosib jafarni yaxshi juda yaxshi ko'rganlar jafarni bag'rilariga bosib uzoq yillik ayrilg'idan keyin endi bag'riga bosib o'tirgan holatda a mo'ta g'alotaga jo'nb oar borib qo'l oyoqlari chopilib shahid bo'lgan yig'lab yig'lab qolaverganlar ular ham odam bo'lgan mana endi u o'zidan bilib ruxsat bermasa bu ota onalar nima qilish kerak endi u bosib kelaverish kerakmi dushman yana dushman ko'rasizki bosib kelib ertaga majburlab o'sha kufr yo'lida xizmatga olib ketadi mana bugungi kunda suriyani ahvolini qarang olloh mana shuni tasdig'ini ko'rasiz suriya xalqi o'zlaricha qizg'anib bolalarini tashqaridan odamlar muhojirlar yordamga kelyapti ular o'zlarini bolalarini qizg'anib mujohitlarga qo'shmaydi endi mijohidlar ham ha tushunmaydi bechoralar deb indamaydi ularga natijada ko'ryapsizki bashshor bosiboyapida qo'l oyog'ini qayirib majburlab o'zini safiga kufr yo'liga xizmatga olib ketyapti armiyaga majburlab olib ketyapti bormay ko'rsin qani majburlab olib ketyapti armiyaga majburlikdan kufr yo'lida xizmat qilib o'lyapti qarang mana ko'ryapsizmi mana islom nimani istaydi ha dushman shu bosib kelgancha yoybolam deb o'tiraverasanmi bosib keladida ana shu voy bolangni o'zini yo'liga xizmat qildirib olib ketadi itdek xor qilib ya'ni islomda unaqangi xor bo'lib urishmaydi mijohid bo'lsa ham o'lsa shahid ketadi yashasa karomat bilan yashaydi g'animatini oladi izzatga erishadi yo'q kufr yo'lida itdek xor bo'lib o'ladi mana tayoqni yeb yeb kaltakni yeb armiyada xizmatni qilib kufryo'lida xor bo'lib o'ladi mana shu kerakmi ya'ni ota onalarga ya'ni masalan na din qoladi undan keyin na bir dunyo qoladi qoladiop mana bu demak masaladan ozroq chetga chiqish bo'lsa ham lekin mavzuni haligi saroy mullachasi qilib ketmasligi uchun mavzuga kirdik yani demak e, aslini olgandagi hukm bu jihod ota onani haqqidan keyin turadi aslida shunday lekin favqulodda holatlar ham unga o'xshagan unda yo ota onalar o'zidan bilib ruxsati bersin bo'lmasa islom o'zi biladi nima qilishigi olib ketadi a hammasini Xo'p. hadis sahih hadis bu Xo'p, ikkinchi hadis Haddasana adam imom buxoriy aytadilarhadis abdulloh umardan rivoyat qilinadi u kishi aytdilar bu abdulloh umarga demak hozir mavquf bo'lyapti ya'n abdulloh Umar so'zlaridek go'yoki lekin marfu yo'li ham bor bu hadisda ya'ni Rasululloh alayhi vasallam aytdilar degan qismlari hm bo op uh, aytadilarki rido robbirob wa mana bu o'zimizdagi haligi maqolni ayni o'zi ota rozi xudo rozi robning roziligi deyaptilar mana otaning roziligidadir va robning noroziligi otaning noroziligidadir deganlar xuddi o'sha gapni ayni o'ziman ota rozi xudo rozi degan ayni o'zi uh, hadis shundoqligicha asli bu hukm mana bu ham qarang ana keyin davomida yana o'sha fiqh fi ishlaydi ota rozi xudo rozi endi nima namoz ham o'qimami ota norozi bo'lsa ota norozi bo'lsa ilm ham olmami endi nima hijrat ham qilmami jihod ham qilmami ana u yerda yana imom buxoriy shuning uchun ham hozir alohida bitta bob keltiradi hozir bu yerda o'sha ota rozi xudo rozidegi ishkalni yechishlik uchun ya'ni modomiki masiyatga buyurmasa deydi otalarga qo'yib bersak hozirgi kunda ko'p narsaga rozi alkash bo'lib yursangiz o'shanga rozi yaxshi deydi shunday bo'lib yur undan ko'ra deydi oqol qo'yib vahoey bo'lgandan ko'ra ana shu arkash nashmand bo'lib yur deydi endi xudo rozimi o'sha yo'lga ya'ni albatta yo'q shuning uchun imom buxoriy albatta u masalaga alohida bob ajratadi hozir ho bu hadis ommatan olganda ya'ni modomiki masiyat bo'lmasa otani rozi qiladigan narsani qilgin degani va yana shuni unutmaylik modomiki shariatda bir ixtilofga o'rni bo'lgan masala bo'lsa ham xuddi shunday o'sha otani roziligi u yerda muhim bo'ladi masalan rojih marjuh masalalarda aytyapmizku Yani, modomiki mana bugungi kunda mana mazhab masalasida mazhab hanafiy mazhabi bo'lsa ham nima bo'lganda hamda ya'ni oddiy masalan hanafiy mazhabidagidek namoz o'qishmi yoki mana o'sha haligi aytganimizdek nima bo'lganda ham ahli sunnani o'zida ixtilof bor masalalar o'lganda duoy pato qilishmi masalan u masalalar aslida nima bo'lganda ham islom ummatini ichida asli ixtilof bor masalalar ulamolarda vajhi bor masalalar mutlaqo tagi yo'q narsa emas ya'ni ana shuni endi oq qilaman ko'k qilaman deb o'tiribdimi otangiz masalan oq qilaman ko'k qilaman ham ana shu o'lganda bittasi masalan doy poto qilasan deyapti oq qilaman ko'k qilaman qo'lingni ko'tarmaysan namozda deyapti masalan tamom amal qiling o'shanda hanafiy mazhabiga o'ziz otangizga ko'rinmaganda bilganingizni qiling tushuntiring albatta tushunmayaptimi endi qotib qolganmi miyasi o'sha narsada tamom o'shanga amal qiling modomiki bu islomda bor narsa bu n shiyani mazhabi emas bu hanafi mazhabi yani. yoki shofiy bo'lsin boshqa bo'lsin ya'ni ana o'shanda siz chunki hozir rojiqga amal qilsangiz nima qilasiz shuni qarang sunnatga amal qilgan bo'lasiz to'g'rimi bor yo'g'i roziqga amal qilsangiz hop ota onangiz aytgani qilsangiz nima bo'lasiz farzga amal qilgan bo'lasiz qaysi muqaddam farzga amal qilganingiz muqaddam bo'ladi ya'ni ana bu avloviyat yerda ishlaydi ya'ni ana bu, yani. bu hadisni mana hasanun mavqufun deyapti hasan rivoyat mavquf rivoyat va soha marua marfu rivoyatda sahiy ko'rinishi ham kelgan deyapti buni ya'ni ho'p alloh alam mana shu yerda to'xtaymiz